İmam Aş'ari bilen İmam Maturidi bu hazır Ahl-i Sünnet'den emas deb da'vo qilishyapti. İmam Aş'ari bilen İmam Maturidi Ahl-i Sünnet'in e'tiqodini asoslab bergan, rejalab bergan, tuzib bergan ikki büyük alloma, bütün ulamolar bunu tan olishgan. Sanga o'xshagan 4ta 5ta saxta salafi vahobiylar tan olmasa osmon uzilib yerga tushib qolmaydi. Sanga o'xshagan bid'atchi xurofatchilar İbn Taymiyaga o'sha bir 400 yil 500 yilda bir paydo bo'lib qoladi-da, undan keyin yo'q bo'lib ketaveradi. Xudo xolasa biroz sabr qilib turamiz, yana yo'q bo'lib ketadi bular. Endi bu nima deydi bu? Qandaydir tasodifmi? İbn Taymiyadan keyin 400 yildan keyin Muhammad ibn Abdul Vahhab chiqqanda İbn Taymiyaning fikri 400 yilgacha o'lib ketdi. Hech kim ko'tarmadi. İbn Taymiyaning yozgan kitoblari chang bosib qolib ketdi. Hech kim o'qimadi kitobini. Aradan 400 yil o'tib, Najda Muhammad ibn Abdul Vahhab paydo bo'ldi-yu bu badbaxt shuni kitobini chang bosayotganini olib, changini qoqib o'qib ishni boshladi-da, palon mamlakatni maxfiy razvedkasining xodimlari bilan til biriktirib, yana palonchi oliy palondaqa bilan til biriktirib, musulmonlarni Usmoniyni xalifasini to'ntarib berishga hissa qo'shdi, bosh-qosh bo'lishdi. O'sha Muhammad ibn Abdul Vahhab İbn Taymiya o'lib ketgandan keyin 4 asr hech kim uni kitobini o'qimadi. Oradan 4 asr o'tib Muhammad ibn Abdul Vahhab aynan shuni kitobini o'qidi-da yana shu baloni boshladi. Shu fitnani boshladi. Mana hozir Muhammad ibn Abdul Vahhab o'lib ketganiga 2 asrdan oshayapti. Hozir kunda yana shu sekin qo'zg'alyapti yana. Shuni gumashtalari, hamtovoqlari shuni balchiq loyqalangan suvdan suv ichib qo'ygan adashgan firqalar yana sekin shu ixtilobni ko'tarib chiqyaptiki, agar Allohni o'zi asrasin, Imom Ash'ariy bilan Imom Maturidiyga nisbatan ishonchsizlik ruhini musulmonlarni ichida ko'tarsa, bu tamom bo'ldi degani musulmonlar. Musulmonlar yer yuzida yo'q bo'lib ketadi degani. Kelinglar mana shu Ibn Taymiya to'g'risidagi buyuk allomalarni bergan fikrlarini o'qib ko'raylik. Uning fikrlariga qarshi buyuk Shofi'iy olim Hanafi emas, yana shuni ham bilib olsin, Shofi'iy olim. Chunki bular faqat Hanafilar qarshi chiqadi, faqat Hanafilar shunaqa qiladi degan da'volari bor-da. Shofi'iy mazhabining ulamolaridan biri Taqiyuddin as-Subki rahmatullohi alayhi aytadilarki, kimki ziyorat hadislarini yolg'on va soxta desa, unga tomon safarni noshar'iy bid'at deydigan bo'lsa, uning bu kabi bu gapi eng katta fasoddir dedilar. Mana azizlar, eng buyuk allomalardan birlarida aytgan gaplari. Endi undan ham dahshatlisi bor. 14-hijriy asrning eng buyuk faqihlaridan biri Muhammad Zohid al-Kawsari rahmatullohi alayh o'zlarining al-Ishfoq ala ahkamit taloq asarida aytadilarki, oxirgi davrlarda musulmonlar orasini buzishda Ibn Taymiyachalik insonni islom dini ko'rgan emas. Muborakali aytadigan bo'lsak, u bu borada yahudiylardan ham o'tib tushdi dedilar. Mana Ibn Taymiyaga berilgan baho. Ibn Taymiyachilar uxvoringlar quloqlaringga bir. Faqat Ibn Taymiyani maqtagan binbozni, Usayminni gaplarini o'qiyvermasdan haqiqiy ahlusunna val jamoa ulamolarining fikrlarini ham o'qinglar.